Amin. Voy, voy, voy. Ha, o'zim yig'ishtiraman, dadajon. Ya, kelin olganimiz esimizda yo'q. Qo'y, qo'y, qo'y. Endi kelin noto'g'ri tushunmaysiz. Bizni oilada qiz bo'lmagan. Mana shu to'rtta ho'kizdek ho'kizdek bolalarni onasi tug'ib o'lib ketgan. Shunga bolalar uy ishlarini o'zlari qilib o'rganib qolishgan, refleks. Qo'li ketib qolaveradi. Ha, mayli, o'zingiz yuving. Faqat idishlarni yog'lama qilib yuvmang, xo'p? Xo'p. Erta tong bilan, erta tong bilan Dilnavo. Ya, kelin turdingizmi? Yaxshi, молодец. Bu qaynakalaringizni noto'g'ri tushunmang. Kecha aytdim-ku, qiz bo'lmaganiga bular ertalabdan turib ishlashga o'rganib qolishgan. Bizga dejavu bo'lib qolgan bu. Ha, sizga bir non yoqdim, kulcha non. Shuni bir tishlab niyat qilib yesangiz, tug'iladigan o'g'lingiz o'g'il bo'lib tug'iladi. Ha, mayli, bering, o'zim supuraman. Ha, bering, xotiningni o'zi supuradi. Qo'y. San bor, qaymoq olib kel. O'g'lim, o'tini yaxshi yoqmabsiz. Non qizarmadi. Tappi yo'q. E, tappi qiling deyman-ku, o'g'lim. Onangiz yo'qligini bildiryapsiz, o'g'lim. Yo'q, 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 yaxshilab yo'q, ana qolib ketyapti. Ha, dada, nima qilyapsizlar? O'zim qilaman-ku. E, kelin. Endi noto'g'ri tushunmaysiz, siz kelmasingizdan oldin o'zimiz qilardik-da shunaqa ishlarni. Endi bizga depilyatsiya bo'lib qolganda bu ishlar. Ha, mayli, keling o'zingiz qiling. Давай, yo'q. E, san chayasan, ey, hayol surma. Uf, dadajon, ha endi shuni qilmanglar, o'zim yuvaman-ku. Eh, kelin, noto'g'ri tushunmang. Endi bizda qiz bo'lmagan-ku. O'zimiz kirlarni yuvorib, yuvorib bizga западло bo'lib qolganda. Ha, bering, o'zim yuvaman. A, mayli, keling, yuving. Faqat bavida yuving, xo'p? Bu rahmatli onasi o'lishidan oldin aytgandi. Faqat bavida kirlarni yuvinglar degandi. Sababi oq kiyimlarni oqartirar ekan, dog'larni ketqizar ekan, allergiya chaqirmas ekan. Yig'lama, yig'lama. Onangni eslatdim, ha? Onangni eslatdim, ha? Igna kirib ketmasin, ehtiyot. I? Dadajon, nima qilyapsizlar? Eh, kelin, ko'rpa qo'yyapmiz. Yo-moyo. Qaynukangiz yaqinda to'y-ku, shunga paxtasini almashtiraylik, бесплощадный bo'lib ketibdi. Ha, bering, o'zim qilaman. A, keling, keling, keling. O'zingiz qiling. Ehtiyot bo'ling, kelin. Hozir kelinlarni shunday qilib ishlatmasang, o'zidan bilib qilmaydi. Boshini jo'rtiga boshlab berasan, keyin o'zi xijolat bo'lgandan davomini davom ettirib ketadi. Yana nima ish qildiramiz? Kompot yopib turaylik. Banka yopib turamiz. Menga qara. San cho'rtaga bankalarni yuvib turasan. San крышка sini yopib turasan. Men pomidorni to'g'rayman, xo'p? Man nima qilay? San bunisida ko'rinmasdan turchi, nima deydi? Bori qolsan, boya onangni deb nimaga yig'lading? Onang o'lganiga qancha bo'lgan, sen endi nima, onangni ko'rmagansan. U onasini ko'rmagan, yig'lab yotibdi.